yoqlama shax usuli salom salom qadrdon shaxmatsevarlarim kayfiyatingiz qanday bugun siz bilan ikki yoqlama shax berish mavzusi bilan tanishib chiqamiz Ikki ikkiyoqlama shax bu nima o'zi ikki yoqlama shax bu raqib shoxiga ikki tomondan hujum qilish ikki yoqlama shax deb ataladi ikki yoqlama shaxda deyarli sipohlar joylashuvi ochib shoxga o'xshab ketadi ochib shoh kabi ikki yoqlama shaxda ham uchta sipoh qatnashadi bu raqib shohi va bizning yashirinib turgan sipohimiz va ularning o'rtasida joylashgan yana bir o'zimizning sipohimiz hisoblanadi lekin ochib shoxdan farqi shundaki bunda biz o'rtada turgan spoh va yashirinib turgan sipoh bilan birgalikda bitta yurishda ikki tomondan raqib shohiga hujum qilamiz bu ikki yoqlama shax hisoblanadi ikki yoqlama shaxning xavfli tomoni bor shax bilan ikki yoqlama shaxni farqlaydigan bo'lsak oddiy shaxda biz shaxdan yopishimiz mumkin shax beruvchi sipohni urib olishimiz mumkin yoki oddiygina qochishimiz mumkin lekin ikki yoqlama shax davomida shax beruvchi sipohni urib olish mumkin emas yopish mumkin emas faqatgina qochish mumkin keling buni misollar tariqasida ko'rib chiqadigan bo'lsak e'tiboringizni ushbu vaziyatga qaratsam ushbu vaziyatda ruh d sakkiz xonasida joylashgan shoh d bir xonasidagi ruh va d to'rt xonasidagi fil bitta vertikal bo'ylab joylashgan filni qochganimizdan so'ng bu ochib shax vaziyatini olib keladi lekin agar biz filni f olti xonasiga qo'yadigan bo'lsak demak bizda ikki yoqlama shah vaziyati yuzaga keladi bunday vaziyatda shoh ye sakkiz xonasiga yoki s sakkiz xonasiga ma, qochishga majbur ye sakkiz xonasiga qochsa ham ruh d sakkiz xonasidan kelib mot qo'yadi yoki shoh s sakkiz xonasiga qochadigan bo'lsa ham ruh d sakkiz xonasidan borib mot qo'yadi keyingi vaziyatga ke o'tadigan bo'lsak demak ushbu vaziyat ham oldingi vaziyatga o'xshash lekin sal boshqacharoq bu vaziyatda oldingi vaziyatga nisbatan ikkiyoqlama shax vaziyati sizda yuzaga kelgan bo'lsa bu vaziyatda siz raqib shohini mot qilishingiz mumkin ko'pgina holatlarda bu vaziyatning oxiri mot bilan yakunlanadi e'tiboringizni bu vaziyatga qaratsam menimcha ikki shaxni topdingiz ha albatta fil s olti shax endi keling shoxni yurishlarini ko'rib chiqadigan bo'lsak shoh d 8 xonasiga yurganda nima bilan tugaydi o'yin C1 dagi filimizni j 5 xonasiga ketiramiz shax beryapmiz fil E7 yopishga majbur va fil E7 urib olganimizdan so'ng shaxmat taxtasida mot e'lon qilindi qora shohga. fil C6 shoh berilgandan so'ng keling endi shoh f 8 qochish yo'lini ko'rib chiqadigan bo'lsak shoh f sakkiz fil h olti xonasiga boradi va shohga shax beradi shoh j sakkizga qochishga majbur boshqa yuradigan yo'li yo'q chunki ruh fil birgalikda barcha xonalarni egallab bo'lgan ruh e sakkiz shax majburiy yurish fil f sakkiz yopadi va keyingi yurishda ruh f sakkiz yurishi bilan qoralarga mot e'lon qilinadi keling yana bir vaziyat bilan darsimizni davom ettirsak ushbu vaziyatda yurish navbati oqlardan qora shoh markazda qolib ketgan bundan foydalanish kerak va ikki yoqlama shox hujumini ham ushbu vaziyatda qo'llashimiz kerak buni qanday amalga oshiramiz albatta farzind d sakkiz yurishi bilan ya'ni bu yurish bilan biz shohni d sakkiz xonasiga jalb qilamiz jalb qilish mavzusini siz keyingi darslarimizda o'rganib olishingiz mumkin shoh d sakkiz fil j besh xonasiga yuriydi va ikki yoqlama shax ya'ni j besh xonasidagi fil va d bir xonasidagi ruh tomonidan d sakkizdagi shohga ikki tomonlama shax e'lon qilinadi shoh e sakkiz va ruh d sakkiz yurishi bilan biz filning yordamida mot qo'yamiz shoh d sakkizdan so'ng ya'ni fil j besh shax berilgan vaqtida demak agarda shoh s sakkiz xonasiga qochadigan bo'lsa xuddi shunday yurish ya'ni ruh d sakkiz yana shax berib qora shohga yana mod e'lon qilinadi endi navbatni keyingi vaziyatga bersak ushbu vaziyatda yurish navbati qoralardan ha birinchi navbatda shohni debr xonasiga jalb qilishimiz kerak demak bizning birinchi yurishimiz farzand debr hisoblanadi shohni debr xonasiga jalb qilganimizdan so'ng fil bilan j to'rt xonasidan kelib ikki yoqlama shah beramiz fil j to'rt shoh e yebr xonasiga qo'chadimi yoki sebr xonasiga qo'chadimi farqi yo'q chunki ruh debr xonasidan kelib mot qo'yadi ko'rib o'tishimiz mumkin taxtada shoh sebr xonasiga kelgan taqdirda ham baribir o'sha ruh debir xonasidan kelib mot qo'yyapti ushbu vaziyatni mustaqil ravishda topishga harakat qiling ushbu vaziyatda yurish navbati oqlardan videoni pauzaga qo'ying va javobni kommentariyada yozishni unutmang shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi siz bilan kamina shahnoza ochilova bo'ldi meni xursand qilish uchun layk like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang keyingi darslarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling